biz avvalgi bir nechta darslarimizda milankoviy sikllari haqida o'rganayotgan edik unga ko'ra yerning aylanishiga oid bo'lgan ya'ni yerning o'z o'qi atrofida aylanishiga oid bo'lgan ba'zi sikllar bor ekan va yer o'qining og'ishiga oid bo'lgan sikllar ham bor ekan ularni bir karra takrorlab olamiz yerning quyosh atrofidagi aylanish orbita tekisligi mavjud va orbita tekisligiga o'tkazilgan mana bu perpendikular chiziq bu ana o'sha perpendikular chiziqqa nisbatan yerning o'qi yigirma uch butun o'nda to'rt gradusga og'gan holda hozirgi holatda aylanadi ya'ni yer o'z o'q atrofida aylanadi mana shu o'q yigirma uch butun o'ndan to'rt gradusga og'gan mana bu perpendikular tik chiziqqa nisbatan va qirq bir ming yillar davomida ya'ni endi yaxlitlab qirq bir ming yil deyapmiz har qirq bir ming yilda mana shu burchak o'zgarib turar edi aytib o'tdik avvalgi darslarimizda yigirma ikki gradusdan yigirma to'rt gradusgacha men yaxlitlab aytyapman o'ndan bir qismini tashlab ketib aytyapman ana shuncha burchakka og'ib turar edi ya'ni mana bu maksimal og'ishga to'g'ri keladigan o'q mana bu esa minimal burchakka og'ishga to'g'ri keladigan o'q edi va mana shuning atrofida shu burchak o'zgaradi hozirgi holatda yigirma uch butun o'nda to'rt gradusga teng edi va bu presessiya ya'ni yo'q adashib ketdim presessiya emas balki o'qning og'ish burchagining davriy ravishda o'zgarib turishi ya'ni o'sha qirq bir ming yillar davomida o'zgarib turishi bu yer yuzida fasllarning xususan yoz va qishning kuchliroq yoki kuchsizroq bo'lishiga sabab bo'lar edi endi milankoviy sikllariga oid bo'lgan ikkinchi sikl bu yer o'qining ok pretsessiyasi edi pretsessiya bu nima yer o'qining ok pretsessiyasida o'qning mana bu perpendikulyar chiziqqa nisbatan og'ish burchagi haqida gap ketmaydi balki mana shu o'qning ko'rsatib turgan yo'nalishi o'zgaradi ya'ni koinotda ko'rsatib turgan yo'nalishi o'zgaradi buni qanday tushunish kerak edi ayni paytda mana shu yerning o'qi koinotda qutb yulduzini ko'rsatadi ya'ni aslida o'sha yulduz mana shu o'qning yo'nalishi bilan mos tushgani uchun qutb yulduzi deb atalgan edi va har yigirma olti ming yilda mana shu o'qning yo'nalishi o'zgaradi burchak emas balki hozir bu yerda yo'nalish haqida gap ketyapti va yigirma olti ming yil ichida ana o'sha yerning o'qi ko'rsatib turgan yo'nalish bir marta to'liq o'zgaradi ya'ni ma'lum bir paytdan keyin yerning koinotdagi ko'rsatib turgan yo'nalishi yer o'qining ko'rsatib turgan yo'nalishi o'zgarib boradi va mana bu aylanani chizadi vektorning uchi aylanani chizadi umumiy holda konus hosil bo'ladi bu yerda mana yerning markazi bilan tutashtirsak va mana shu jarayonning davom etishi yigirma olti ming yil kechar ekan va bu ham faslga ta'sir qiladimi faslning kuchli yoki kuchsiz bo'lishiga emas balki yerning orbitasidagi joylashuvining o'zgarishi bilan bog'langan bu narsa ya'ni biz o'ylashimiz mumkin ya'ni avvalgi darsda ham aytdik bir ming sakkiz yuz yildan so'ng misol uchun nima bo'ladi desak bir ming sakkiz yuz yildan so'ng yerning mana bu ko'rsatib turgan o'qining yo'nalishi o'zgarar edi yo'nalish o'zgaradi yo'nalish o'zgarganidan keyin endi yerning mana shu o'qining quyoshdan teskari tarafga og'ib turishi maksimal og'ib turishi orbitadagi ma'lum bir nuqtada emas balki undan oldinroqdagi nuqtada sodir bo'lar edi lekin biz o'ylab qolmasligimiz kerakki bunda yer o'qining quyoshdan teskari tarafga maksimal og'ishi xususan shimoliy yarim shar haqida gap ketyapti bu yerda noyabr oylariga to'g'ri keladimi yo'q noyabr oylariga to'g'ri kelmaydi chunki bizning taqvimimiz yer sharining orbitadagi ma'lum bir nuqtaga misol uchun peregeliy nuqtasiga kelishiga bog'lab tuzilmagan taqvim balki bizning taqvim yer o'qining quyoshdan maksimal og'ishi ya'ni quyoshdan teskari tarafga va quyosh tarafga maksimal og'ishiga asoslab tuzilgan bizning taqvim biz foydalanadigan taqvim shuning uchun yerning mana bu o'qi presessiya natijasida o'zgarsa ham o'qning o'zgarishi hisobiga maksimal og'ish endi orbita bo'ylab mana bu ko'k rangda chizilgan hozir orbita bo'ylab biroz oldinroqdagi nuqtada sodir bo'lsa ham lekin o'sha yigirma ikkinchi dekabr sanaligacha qolaveradi nima uchun yigirma ikkinchi dekabr deyapman aytib o'tdim bizning taqvimimiz ya'ni odamlar foydalanadigan taqvim hozirgi taqvim yer o'qining quyoshdan teskari tarafga va quyosh tarafga maksimal og'ishiga asoslangan xususan bu yerda eng qisqa kun va mana bu holatda esa eng uzun kun bo'ladigan nuqtalar agar bizdagi foydalanadigan taqvim yer sharining orbitadagi ma'lum bir absolyut nuqtaga bog'lab tuzilganida edi bizning yilimiz yigirma yigirma besh daqiqa ko'proq davom etgan bo'lar edi demak hozir bizda yilning uzunligi o'zgarmaydi balki mana bu nuqta ya'ni maksimal og'ishning nuqtasi o'zgarib turadi endi bizda yana bir presessiya bor bu yerda pretsessiya avvalgi darsda ham aytib o'tdim mana bu perigeliy nuqtasining o'zgarishi hisobiga yer orbitasining mana bu orbitasining yo'nalishi o'zgarib turadi quyoshga nisbatan ya'ni biz uni yozishimiz mumkin yoki atashimiz mumkin Perigeli presessiyasi presessiyasi Perigeli presessiyasi va avvaldan buni yozib qo'yaman bu presessiya 21 ming yil davom etadi buni qanday tushunish kerak avvalgi darsda ham mana bu yerda aytib o'tdim alohida mana bu yerda chizaman uni mana bu quyosh va endi yerning orbitasini ifodalayman yerning orbitasi hozir deylik mana bunday ko'rinishda bo'lsin men hozir orbitani biroz cho'zib yubordim ya'ni ekssentrisittn ellipsning ekssentri biroz cho'zib yubordim orbita aslida bu darajada cho'ziq emas balki ellipsligini bildirib turish uchungina shunday qildim va mana bu perigeli nuqtasi yerning quyoshga eng yaqin bo'ladigan nuqtasi va ma'lum bir yillardan so'ng ya'ni ma'lum bir ming yillardan so'ng mana shu ellipsning deylik mana bu afeli nuqtasi yo'nalishni ko'rsatib tursa perigeli nuqtasiga tayangan holda aytishimiz mumkinki orbitaning ko'rinishi mana bunday bo'ladi aslida orbitaning ko'rinishi o'zgarmaydi balki uning joylashuvi o'zgaradi perigeliyning joylashuvi o'zgaradi ya'ni biroz mana bu yerga siljib qoladi yana ma'lum bir yillardan so'ng endi orbitaning joylashuvi mana bunday bo'lib qoladi va yana surildi mana shu jarayon perigeliy pretsessiyasi deyiladi va bu ham melankovit sikllariga kiradi bu jarayon yigirma bir ming yilda sodir bo'lar ekan ya'ni yigirma bir ming yil davomida mana shu orbitaning joylashuvi to'liq bir marta o'zgaradi ya'ni mana bunday aylanasiga o'z joylashuvini o'zgartirib chiqadi va yigirma bir ming yildan so'ng yana shu joyga qaytib keladi perigeli nuqtasi undan tashqari yana milankviy sikllariga kiradigan sikllardan biri yer orbitasi eksentrisitetining o'zgarishi ekan buni qanday tushunish kerak mana buni biz quyosh desak tushunishga osonroq bo'lishi uchun chizyapman va bizda yerning orbitasi bor yerning orbitasini biz hozir aylanaga yaqin bo'lgan ellips deb hisoblaymiz aynan hozir shunday ya'ni orbitaning ellips ekanligi unchalik sezilmaydi lekin kichik bo'lsa ham ekssentrisitet mavjud ma'lum bir yillardan keyin hozir qancha yilda o'zgarishini yozib qo'yaman mana shu ekssentrisitet o'zgaradi soddaroq qilib aytganda ellipsning ya'ni orbita hozir ellipsik shaklda bo'lsa ana o'sha ellipsning ya'ni cho'ziqligi o'zgarib turar ekan ma'lum bir vaqtdan keyin orbita mana bundayroq ko'rinishga ega bo'ladi ya'ni ellips xuddiki cho'zildi yana biroz yil o'tganidan so'ng biroz deganimiz endi fazoviy nuqtai nazardan kosmik nuqtai nazardan bir necha ming yil bu hech qancha vaqt emas bizga ko'ra u katta vaqt lekin koinotda bir necha ming yillar bu biroz vaqt deyiladi mana shu ellipsning cho'ziqligining o'zgarishi ham davriy ravishda o'zgarib turadi ya'ni ellips cho'ziladi ma'lum bir vaqtdan keyin yana avvalgi holatiga qaytadi va bu jarayon yuz ming yil davom etar ekan taxminan yuz ming yil mana shunday eksentrisitet o'zgarishining presessiyasi ham mavjud ekan aslida buni pretsessiya deb bo'lmaydi pretsessiya boshqa narsa pretsessiya bu aylanuvchi jismning yo'nalishining o'zgarib turishi o'qining yo'nalishining o'zgarib turishi bu shunchaki orbitaning ellips lik darajasining o'zgarishi ekan davriy ravishda demak o'zgarib turadi